ishqilib bu katta sumkamni sani olaman deb yiqilib tushmasam bo'ldi o'rtoqlar. Mana buni qaranglar, hozir bilasizlarmi, aynan stilni opa singillarimiz shunaqa katta sumkalardan foydalanishyapti. Buni ichiga hamma narsanglar kiradi, bu ham hamma narsanglarni hisob qo'ysanglar ishonchli bo'lib turadi, chunki qulfchalari o'zi bilan ochilib ketmaydi. Bu yoq tarafda bo'lsa kalitchalari ham bor. Bu nimizani juda ham ko'p rang va rasvetkalari bor ekan, o'zingizlar xohlaganingizni tanlab olaverasizlar. Pastga tushadigan bo'lsangiz korobka dokumentli variantlari ham bor, narxlari o'ziga qarab chiqazilgan. Mana pastda ham bor ekan, eng kichkinasini razmeri 19 santimetrdan boshlanar ekan, eng kattasi mana qo'limdagi 35 santimetrligi, 19, 22, 25, 30, 35 xullas shunaqa kattalikdagi sizlarga Hermes sumkalarimizga kerak bo'lsa Jizzax filialimizga ham kelsangiz bo'ladi. Hamma-hammasi skidka narxida, o'z umuman olganda bunaqa sumkalarimiz 500 mingdan kam sotilmaydi. O'zingizlar ham bilasizlar-ku, buni jinnilari biladi. Mana birasi jinnisiman Hermeslarni. 500 mingdan kamiga ololmaysizlar, lekin bu yoqdan 200 ming, 150 ming, 250 ming mana shunaqa narxlar atrofida xarid qilsangiz bo'lar ekan. Enforcementlar sizlarga qanaqa kattalikdagi variant kerak? 19, 20, 25, 35. Qaysi biri kerak? Kommentariyada yozib qoldiringlar-chi. Narxlari kerak bo'lsa, adminlarimizga aloqaga chiqinglar.